Assalomu alaykum, qadrdon do'stlar, mashina bozor kuzatuvchilari, sog' salomatmisizlar? Bugungi videomiz Buxoro mashina bozoridan Spark'lar narxi haqida bo'ladi. Videoni boshdan oxirigacha ko'ringlar, do'stlaringizga va tanishlaringizga ulash esdan chiqmasin. Arzondan, qimmatlardan, har xillardan syomka qilganimizni chiroyli qilib, albatta like tugmasini bosib qo'yish ham esdan chiqmasin. Videoni ko'rishni boshladik. 2015-ga 2016 ishlab chiqarilgan Spark avtomat korobka, GCV rangda yoki delfin rang desa ham bo'ladi. Biz bir boshdan tanishamiz mashinamiz bilan. Mashinamizda metan o'rnatilgan ekan. ABS sistemalari bor. Kondisioneri ham bor ekan. Hozir so'raymiz, ishlaydimi yo'qmi? Oldinlari mana shunaqa holatda, tushunadiganlar sekinlashtirib ko'rib olsalaringiz ham bo'ladi. Balon o'zini radnoy his qiladi. Avtomat korobkaniki protektorlari o'rtacha holatda. Yaxshi desa ham bo'ladi. Mashinaning tepalari shoxchalik ekan. Ichi bilan tanishadigan bo'lsa agar. Oyna ko'targichlarimiz ikkita old elektrический, ikkita orqa mexanikada. Ya'ni ruchnoy chixollar qilingan, rul o'ziniki radnoy turibdi. Yurgan nimasi? Korobkasi avtomat korobkada aytganday, yurganini ko'radigan bo'lsa agar, yurganini 73 000 ta ko'rsatyapti. Yo'qlarda hammasi akkuratli holatda. Shu polikchalar tashab qo'yilgan. Hozir orqasini ham ko'rib o'tamiz. Metanimiz bor, aytib o'tganimizdek. Запаскасы ham bo'ldi, yaxshi holatda. Akajon mashinani kraska bitdi. Ular eshigida. Eshigida qaysi tomon? Shofirning eshigida kraska bo'ldi. Orqa eshik bilan birga xasta bo'lgan kraska qilingan. Boshqa joyda bundan kamchiligi yo'q. Yo'q. Unga necha pul so'raymiz? 6.5 so'raymiz. 6.5 so'ralishi narxi qanday bo'ldi? 6200 oxiri. 6200 oxiri. Avtokredit ham beramizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Batareyaga jemni o'chlarimizmi? Yo'q. Telefon nomeringiz aytay aka. 90lik 745 39 36 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerdan mashina akajon? Qorashahar. Qorashahar mashinasi. 2017-yil ishlab chiqarilgan Spark mexanik korobkada JK2 rangida ko'rib turibsizlar. Ranglari juda ham chiroyli. Old oblisovkalari mali bunikiday almashtirilgan. Xo'sh, mashinamizga gaz qo'yib bo'lmagan amakjon. Gaz qo'yilmagan, ABS tormoz sistemalari bor. Konditsioneri yo'q ekan. Xo'sh, bu 5 konditsioner ha? 5 konditsioner varianti. Konditsioneri yo'q. Balonlari, protektorlari o'rtacha holatda, anchagina xizmat qiladi. Kalpakchalar taqib qo'yilgan diskalariga. Salonning ichi bilan tanishadigan bo'lsak agar, o'yini ko'targichlarimiz hammasi ruchnoy, chixol qilingan, mexanik korobkada. Yurganini o'zi ko'ramiz. Yurganini 106 000 ta adashmasam agar, o'zi yana o'zlaridan ham so'raymiz. Orqaga pardachalar bor ekan mana bu yerda turibdi. Taga poliklar tashab qo'yilgan. O'zi orqasini bir ko'ramiz. Orqa tomonlarda. Chota orqasi yo'q bo'lgan ekan. Bu tomondan ko'rib olamiz orqasini. Mana orqada zapaskamiz bor. Gaz yo'q dedilar, zapaska lekin turibdi. Yaxshi holatda zapaskamiz. O'zbekda o'z klientlar ham shuna qo'yadi. Ha, uzun yurgani bir quduq bo'libdi. 107 mingtami, 108 mingtami? 3 ta. Shu bir quduq qo'yish, zapaskasi turibdi. Zapaskani joyi tagiga bo'yish turibdi, gaz qo'yilmagan. Va 6 ming so'raymiz, kami bor. Shuna oldi? Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 301 1074. 301 1074 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerdan mashina? Kogon shahrining mashinasi. 2014-yil ishlab chiqarilgan Spark sariq rangda, do'stlar, non topar mashina. Bitta oldi mana shu tomon krilosi pachaq bo'lgan ekan, uni vakuumda chiqotsa bo'ladi. Strashn emas. Balonlari o'rtacha holatda, yaxshi balonlar qo'yilgan ekan, lekin anchagina kelib qoldi, iloj bo'lsa qishga qimmat almashtirib yuborish kerak. Tomonlari ham o'rtacha. Hozir qani oldinni, to'rtlikdan qanaq? Oldinlarini ko'ramiz. Yo'q, yo'q, bitta to'rtlikdan qanaq? Oldinlarni ochib ko'ramiz hozir. Ko'taringcha yo'q. Xo'p. Mashinamizni o'zini rangi metallika bo'lgan, oqmi aka? Oq bo'lgan ekan o'zini rangi.
oldu tomonlarda o'rtacha holatda metan qo'yilgan. Bu yo'qladi. Nu va remontdan o'tgan, zaklovkalarda bu tomoni ochilgan. Mana bu tomonlarda ham o'rtacha holatda, ya'ni ustaga tekshirib ko'rib olasizlar. Xo'sh. Salonni ichi bilan tanishadigan bo'lsak, chixol qilingan. Mexanikada qada yurgani qancha ekan? 1.5 kubik bo'lib turgani, orqalarda pardachalar taqib qo'yilgan. Ayoqtaylar linolum bo'lgan. Orqa tomonni bez konditsioner mashinamiz oddiysidan. Orqa tomonlarda metanimiz bor. Metanni pastida o'zbekiston zapaskasi ko'rinmaykan bu yerdan. Hozirchada bo'lamiz. Akademiya zapaskasi ham bo'ladi. Unga 4.5 ming so'm olish narxi. Kam bo'ldi. Moshina nima xarajati bo'ladi akajon? Bitta shu tomon krilosini vakuum qilish kerak ekan. Tamom. Xo'p, boshqa faqat minish kerak. Nimaga qaray buni hozir litsenziyasi firma. Agar taksi qilmoqchi bo'lsalar. Hammasi bo'ldi, faqat nomlarga o'tkazib bo'ladi, tamom. Yoki generalda beradiz. Xo'sh, telefon nomeringizni ayting aka. 91lik 243 1516 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerda mashina? Bizdan shahrining mashinasi. Xo'p, akajon, 4.5 ming so'raymiz. Qanday bo'ldi? Buni 4 lar kelsa biladimi? Yo'q. Qay narxini arzon qilmasdan variantga kelsa, 2.5 mingga berib qo'ygan, 2 mingga 5-6 oyga. Faqat naqdmi? Xo'p, aytsam, eshitdingizlar, variantga ham bu yerga kelmaydilar, faqat naqdga. 2019 yil ishlab chiqarilgan Spark oq rangda, ko'rib turibmiz. Balonlarda mana shunaqa izmi radnoy diskalarda turibdi. Protektorlarda o'rtacha radnoy balonlarda turibdi. Balonlarda ham almashmagan ekan. Shu hozir oldinlarini ochib ko'ramiz. Mashinamizga Porsche sportivni rul o'rnatilgan ekan. Buni ko'tarishda elektrический Mercedes deflektorlar qo'yilgan. Tomondagisi ham almashgan mana. Chixollar radnoy o'zini chixollar, poliklarda ham radnoy qanaqa kelmasa shunday turibdi. Mexanik korobkada mashinamiz yurgani. Yurgani 22 mingtami? Hozir yana so'rab, yurgani 22 mingta ko'rsatyapti aka. Oldinlarni ko'ramiz. Mashina yangi holatda. Buni oldinlari gaz o'rnatilmagan, benzinda faqat kondisionerlar bor. Yaxshi holatda turibdi, yomon emas. Otqiladigan bo'lib aytib qo'yamiz o'zi. Orqa tomonlarda zapaskamizni ko'ramiz. Zapaskasi tushmagan, orqalari ham yangi turibdi. Yapyog'oz narxini bilamiz. Champul aka 7700 so'ralish narxi. Avtokredit qilib olsalar ham bo'ladi. GM'ni mashinalarga batirgan ham kelishiladi. Xo'p, mana shu mashina. Telefon nomeri kerak. 94lik 323 22303 raqamlariga murojaat qilasizlar. Oq rangdagi Spark. 2018 yil ishlab chiqarilgan Spark GK2 rangida. Shunaymi, muqtasi oltin? Deka 2 rangida avtokreditga ham bo'ladi. Mexanik korobkada, avtomat korobkada ekan. Radnoy o'zini diskalari, radnoy balonlar turibdi, almashmagan. Aka bilan joyga kraska xasta pitno. Hamma joy toza, tekshirib ketib olarlar. Salonni ichi bilan tanishadigan bo'lsa, mashinamiz yurgani 300 mingta ko'rsatyapti. Avtomat korobkada mana. Xo'sh, chixollar radnoy, poliklar radnoy, itkariga bilan xarajat qilinmagan. Polik tashab qo'yilgan ekan faqat. Mashinamiz o'sha gidravlika, ABS tormoz, konditsioner, hamma qulayliklarga ega. Pastlidni pozitsiyasidan faqat gaz qo'yilmagan. Agar kim ekonom yurish xohlasa, bitta gaz qo'yib olasizlar, xudo xohlasa. Tamom. Faqat nimasi zapaskasi tushmagan aka. Bunga necha pul so'raymiz? 8.5 ming so'raymiz, narxi ham bo'ldi. Osha avtokreditga ham arzon bo'ladimi 8.5 bir xil vaqtda kreditga? 8.5. Naqd bo'lsa agar kelishadigan joyi bor. Naqd bo'lsa o'zgina tushib beramiz. GM'ni mashinalarga batirgan kelishamiz.
Yo, avtokredit yo'q. Telefon nomeringizni ayting. 93 54 54 34 39 39 39 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerda mashina? Buxoro shahrida mashinasi. 2017-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomat korobkada oq rangda ko'rib turibmiz. Radnoy diskalarda turibdi, mexki balonlar bosgan ekanlar. Qo'yib bo'lib qo'yamiz. Metanimiz bor yo'q. Shu gaz qo'yilmagan ekan. Gaz qo'yib ham olinmagan aka. Qo'yib ham olinmagan dedilar. Bu yo'qlarda yaxshi holatda turibdi. Tumunlar ham zarklyovka. Xo'sh. Aka, xasta pitno kraska udam. Hamma joyi radnoy tekshirib ko'rib olinglar. O'zini radnoy chuqurlarda turibdi. Rul radnoy yurgani 82 mingta yurgan ekan avtomat korobkada. Qilib hamma joyi akkuratni turibdi. Bitta o'z orqasini ham ochib ko'ramiz. Orqalarda balonni tushmagan, bu yoqlarda ham zaklyovkada turibdi hamma joyi. Akkuratni. Bunga 7000 qancha so'raymiz aka? 7600 so'ralish narxi kammi bo'l? Kammi bo'l. Avtokredit qilib olsalar ham bo'ladi? Bo'ladi. Xo'p, naqdga 7000 kelishadimi akajon? Naqd bo'lsa aka. 7400 bo'lsa beramiz. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90 92 92 98 12 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerda mashina? Navoiyda. Hozir Buxoroda qoladimi? Ha, qoladi. Zavernes Buxoro shahrida qoladi. Buxoro shahrida mashinasi. 2014-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi salat rangda do'stlar, ko'rib turibsizlar. Mana bunaqa chiroyli quyma diskalar qo'ygan ekanlar, mexki balonlar qo'yilgan shirokisidan. Oldinlarni ochib ko'ramiz. Salonga chiqol qilingan ekan. Bunaqa yaxshi qimmat chiqollardan bo'lgan, oyoq tagiga poliklar tashalgan, rulning ustiga ham chiqolchasi bor. Mexanik korobkada mashinamiz yurgani qancha bunakajon? Yurgani qancha yurgani? 64 mingta yurgan, prostoy, bez konditsioner, uni ko'tarishlarimiz ham 3 000. Metan qo'yilgan ha? Bu chiqol mexanik korobkada. Kraskasi bilan joyiga sepilgan joyi yo'q, tekshirib ko'rib olinglar. Stopniklar yaxshi. Google chipchi ham qilinmagan, karandash bo'lmagan. Xo'sh, zapaskasi bor, metan o'rnatilgan. Mashina yaxshi, arzon narxda. Xo'sh. Oldinlar ham zaklyovkada turibdi. Yaxshi, butun ularda ham, televizorlar ham zaklyovka. Mana nimamiz? Metanimiz. Bu yoqlarda ham joyida. Bunga necha pul so'raymiz aka? 5800 so'ralish narxi kammi bor? Xo'sh, naqdga bo'lsa 5 latovga bitadimi aka? Bu bozor nechaga chiqdi? 5600 ga bermadi. 5600 ga bermadi. 5700 bo'lsa beramiz. 5700 bo'lsa beramiz. Xo'sh, akajon, telefon nomeringizni ayting. 91 408 91 408 0865 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerdan mashina akajon? Bu Navoiyniki. Hozir Buxoroda qoladimi? Qayerga, Buxoroning qayerga qoladi? Rizdavon. Rizdavon shahridan borib mashinani ko'rib olsalaringiz bo'ladi.